Salom, sizlar bilan bugun man Asqar. Bugun biza bugungi videoda biza Moja Launcherni qanaqa o'tkazishni o'rganamiz. Moja Launcher bilaman, ko'prik o'tkazish muammo. Buni men ham bilaman, chunki уже Moja Launcher Play Marketdan chiqarib tashlabdi. Buning sababi nimaligini bilmayman hozircha. Lekin agar bilsam aytaman albatta. Men bir anavi tashlab yuboraman ishqilib YouTube kanaliga. Do'stlar, hozircha sizlar bu videomga albatta like va obuna bosib qo'yinglar. Men bo'lmasa videoni boshlamayotgancha bu videoni tayyorlash yaxshigina qiyin bo'ldi. Shuning uchun videoga like va obuna bosinglar. Va shu videoga like va obuna bosinglar va mani ham, o'zlarini ham xursand qilgan bo'lasizlar. O'zlarini ma'qul xursand qilasizlar, o'zinglarga yangi videolarni anaqa qilgan bo'lasizlar, taklif qilgan bo'lasizlar. Unda man videoni cho'zib 1-2 soat cho'zib o'tirmasdan boshlayman. Oldin shuni Googledan kiramiz, Google parolni ochamiz, video chiqamiz. Keyin biza Google yozishimiz kerak. Google'ga mana narsani yozishimiz kerak. Sariq ilova yozishinglar kerak. Sariq ilovadan ilova xohlagan narsalar o'tkazsanglar bo'ladi. Masalan, mana buni nomi Aptoid. Aptoid xullas shunaqa deb Google'ga yozasizlar. Oddiy Moja Launcher deb yozsanglar chiqmaydi. Hozir biza Aptoid mana shunaqa deb yozsak, Aptoid Games, mana Aptoid скачать deb yozsak, mana narsa chiqib keladi. Google'dan shunga kiramiz. Unga kirgandan keyin mana ko'rib turibsizlar, uni открыть, hozir manda o'tgan, o'tkazib bo'lganman. Shunga bunga hozir kir deyapti Google'dan. Lekin men kirib o'tiribman. Keyin do'stlar, unga kirgandan keyin man oddiygina Moja Launcher deb yozmaydi qidirishga, oddiygina Mojo Launcher deb yozsanglar balo ham chiqmaydi. Judayam ko'p launcherlar chiqib keladi. Bular ichida Mojani topish qiyinroq ish. Shunga bu yerga bunaqa deb yozinglar. Moja Launcher topish qiyinroq ish. Shunga bu yerga Minecraft Java deb yozsanglar bo'ldi. Mana keyin ikkinchi qatorda Java chiqib keladi. Uchinchi ekan. Mana bizani Moja Launcher. Buni faqat mana shu yerdan o'tkazsanglar bo'ladi. O'sha buni Play Marketdan o'tkazish taqiqlandi. Play Marketda bu yo'q. Masalan, men Play Marketga kirib ko'rsatib berishim mumkin. Masalan, bu yerga Mojo Launcher. Mojo Launcher deb yozsam balo ham chiqmaydi. Mojo Launcher уже chiqib ketdi Play Marketdan. 5-6 marta aytdim. Shunga do'stlar, manimcha bu video shu yerda tugaydi. Но, да, video juda ham qisqa bo'lib qolishi mumkin, chunki men bu yerda faqat Moja Launcher o'tkazishni o'rgandim. Mana o'rgatdim. Aytgancha buni o'tkazish yo'lini o'zim qidirib topdim. Google yozdim, qidirdim, xullas qidirib topdim. Albatta shu harakat uchun videoga like va obuna bosinglar. Men bo'lsa videoni tugataman. Hammaga xayr. Videoni oxirigacha kim ko'rgan bo'lsa, hammaga rahmat.